Ana. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun 26 oktyabr 2025-yil, ana Buxoro viloyati Peshku mol bozoridan videolarimizni olishni boshladik. Videolar yoqsa, bitta like va obuna bo'lishni unutmanglar. Mana pechkalarimiz. Aka, чам pul ustoz pechka? Pechka nechi puldan bo'lyapti, ustalar? Pechkalar, aka, 500 ming so'm kraskasi varianti, kraskalangani 550. O'tinga, ko'mirga garantiya, ikkalasi ham tutun chiqarmaydi, iskasi chiqarmaydi. Bularchi? Bular eko pechkalar. Bular Eko pechkalar. 900 ming so'm qilib beramiz. Bular ham ko'mir, o'tinga. 900 mingdan, ha? Kraskalangan varianti bu 1 million 200 ming so'm. O'tin, ko'mirga bo'ladi. Eshiklari 25 sm qilib taxlangan, bemalol 15 santimetrlik o'tinga ketadi. Hammasi. Pechkalar garantiya 200 so'm. Дробилка lar ham sizlardan, ha? Дробилка lar ham bizdan. Дробилка larga odam. Hozir дробилка larni ham ko'ramiz ana. 500 ming so'm. Aka, дробилка nechi puldan bo'lyapti? Assalomu alaykum. Дробилка lar 3 million so'm mislik varianti, alyuminlik variantlari 2 million 200 ming so'mdan. Ha, motori mislik bo'ladi-da ular. Mislik, Xizmati alyuminlik ko'plik. bo'ladi. Pichog'i 34 talik pichoq, 24 talik pichoqlardan bo'ladi. Qaysi kanaldan bu? Bu Ilhom Sharopov kanali. Ilhom Sharopov kanali. Oxirlar nechi pul bo'lyapti metri? Oxirlari va tekislari, tekislangan varianti 220 ming so'mdan, qovurg'alik varianti 240 ming so'mdan. Oxirlari. Telefon raqamini ayting, uydan olib ketadilar odamlar kerak. 99 527 95 91. Aha. Gap yo'q. Alo. Qilaveradi. Asli asli bo'shadi. Yakta. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Bu 3 million. Qo'chqormi? Qo'chqor, qo'chqor. 3 million. Barra, ha? Barra, barra. Barra, barra ana puli. Ha, ana ko'kidan. 3 millionga ana qo'chqor barra. Olingan ana. 3 million so'mga qo'chqor barra. Zo'r. Zo'r narxga olingan. Zo'r narxga. Чам pul ishlasmi? Nechi puldan deyapsizlar? Qo'ylarni. 5 milliondan, ha? Bo'g'ozmi, qisirmi? Ma'lum emas. Qo'ylar 5 milliondan deyilyapti. Ma'lum emas qisirmi, bo'shligi. 5 milliondan ana bu qo'ylar. 1,5 ga olindingizmi? Ana bu uloqcha 1,5 millionga olindi ana. 1,5 milliondan. Uchta yemi. Nechi pul dedingiz buni? 14. Savdo nechi pul bo'lyapti? 13 yarim. 13,5. 13,5 savdo bo'lyapti. Takka nechi pul dedingiz taqoy takkani? 3. Nechi pul savdo bo'ldi? 2. 2? Ha, gap yo'q. 2 bo'ldi, bermadim bu. Ha, barakasini bersin savdoni. Million, 3 million, million, 3 million. Qanchadan bular ham? Ha? 3dan. Uchdan? To'ylar 3 milliondan deyilyapti. Ixlos. Bo'rakada. Qo'chqor nechi pul deyapsiz qo'chqorni? 3,5 million qo'chqor deyilyapti. Savdo nechi pul bo'ldi? 3 million, 3 million 100 bo'lgan ekan. Tovuq ketyapti meni. Чам pul ketdi? 1 million 200 ga olingan. Chashdan. Tarqacha 1 million 200 ga olingan ana. 2,5, ikkalasi 2,5 ga ketyapmi? Hamma ikkalasi. Zo'r, ha. Ana bu ikkalasi 2,5 millionga olingan barachalar. Ana. Ana. O nimaga chiqmay? Если что, sotadilar ham. To'g'rimi? Sotadilar. Ikkalasi 2,5 dan zo'r olingan. Ana bunoligi, yana bunoligi. Zotorichki. Necha puldan deyapsiz? Buni men 2 milliondan deyapman. Moda. Moda. Qisir. Qisir, qisir. Uloqchasi ham bor. Uloq necha pul? Uloq 1 million 300 deyapmiz. Ulog'i 1 million 300. Mana uloqchasi sog'lom uyni mollari. Kelaverasizlar. Nomerini ayt, telefon qiladilar esicha uyda ketsa agar. 99lik. Ha, 99lik. 426 426 77 72. Mana 77 72 telefon raqamlariga telefon qilasizlar. Uyda ham bor deyapti, sotadilar. Kelishamiz yana. Kelishasizlar. Kam bor. Tagal chamluk deydi, Suykalon. 3 million tashining. 3 million. Savdogar tom? Ne, savdogar. 3 million.